Xalqimizda tomorqasi borning xazinasi bor degan gap bejiz aytilmagan. Tomorqada yetishtirilgan mahsulot eng avvalo ro'zg'orning kam ko'stini to'ldirsa, ortgani oila budjetiga qo'shimcha daromad keltiradi. Asosiysi, bir yilda undan 3 martagacha hosil olish mumkinligida. Bu o'z navbatida bozorlardagi mahsulotlar mo'lkulligiga katta hissa qo'shadi. Surxondaryo viloyatida dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer uchastkalarining 32900 gektarga 2022 yilning bahorgi mavsumi uchun qishloq xo'jaligi ekinlari ekilib, ayni paytda parvarish qilinmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilda Surxondaryo viloyatida 199 000 xonadonda sabzavot va ko'katlar, 130 200 ta xonadonda kartoshka, 36 200 tasida uzum hamda 43 100 xonadonda anor yetishtirilgan. Birgina Bandixon tumanida ham avvalo hududning o'ziga xos xususiyati hisobga olinib, bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida har bir mahallani meva-sabzavot yetishtirish, issiqxonalar tashkil etish, chorvachilik, parandachilik, asalarichilik, quyonchilik kabi yo'nalishlarga ixtisoslashtirish bo'yicha chora-tadbirlar belgilab olindi. Natijada 2020 yilda tumandagi 7 ta mahalla aynan shu tamoyil asosida mahsulot yetishtirishga ixtisoslashtirilgan bo'lsa, 2021 yilda esa bu ko'rsatkich 12 taga yetkazildi va joriy yil hosil uchun 25174 ta aholi xonadondagi 2532 gektar tomorqa yerlaridan samarali foydalanish yo'lga qo'yilib, 3 marotabagacha hosil olishga erishildi. Mahallamizda 300 ga yaqin issiqxona bor. Kami 4 sotug'ni tashkil qiladi. 2020 yil 168 ta issiqxonamiz bor edi. Mana 2021 yil kelib 115 ta qurildi. 2022 yil oxiriga borib qolgan shu 240 ta xonadonimizga ham issiqxona tashkillashtirishga harakat qilamiz. Tumanning eng katta massivlaridan biri bo'lgan Limonzor mahallasi 545 dan ortiq xonadon bor. Hududning asosiy drayveri chorvachilik va dehqonchilik. Bekmurod Xolbekov ham o'z hovlisida tajribasi bor kishilar maslahati bilan 15 sotix maydonni 2 metr chuqurlikda kovlab, 2 ta issiqxona tashkil etgan edi. Yaxshi niyat bilan yerga ekilgan 145 tukka yaqin serhosil navli limon ko'chatlari bugun kutilgan hosilni berdi. O'rtacha 20 ton 19 tonna hosil oldik. 1,5 mingdan sotdik. Hozir turgan joyimiz 7 sotix, 68 tip limoni bor. Mana bu yil har bir tipdan 120 kilogramda hosil oldik. O'zimiz ko'chat ham yetishtiramiz, limonchilik ko'chatini. Tumanning Obod turmush mahallasi yashovchi Sherali Mamatmurodov 7 xazinaning biri bo'lgan parandachilik bilan shug'ullana boshlaganiga uncha ko'p vaqt bo'lgani yo'q. Kuniga 1000 donadan ortiqroq tuxum olayotgan bu ishbilarmon topgan daromadi hisobidan yaqinda yangi tovuqxona qurdi. Xadimay parandalar sonini 7500 taga yetkazaman deydi tadbirkor. Biz asosan tuxum yo'nalishida faoliyatimizni olib boryapmiz. Undan tashqari tumanimizda ta'minotchi bo'lib o'tganman. 150 ta xonadonda 16 mingta paranda boqilyapti bugungi kunda. Parandani yetkazib berish emas. Paranda oziqasi, paranda qafaslari hamda veterinariya xizmatlarini ham yo'lga qo'yganman. 150 ta xonadon ishli. Maqsadimiz shu parrandachilik klasteri tashkil qilish. Yana bir ma'lumotga e'tiboringizni qaratsak, o'tgan yili Bandixon tumanida jami 175 gektar maydonda tashkil etilgan issiqxonalarda 18145 tonna mahsulot yetishtirilgan edi. Joriy yilda esa issiqxona qurilgan maydon 430 gektardan oshib ketdi. Hosildorlik ham 2020 yilning shu davriga nisbatan 1.5 barobarga ortdi. Bandixondan Qumqo'rg'on tumaniga o'tamiz. Tumanda jami 24513 10.2 gektar yer maydoni mavjud bo'lib, shundan 6513 10.2 gektarini aholi tomorqalari tashkil etadi. Ushbu raqamlar aynan dehqonchilik bilan shug'ullanayotgan 45458 ta xonadon hissasiga to'g'ri keladi va ular yiliga 3 marotabagacha hosil olishyapti. Uyas mahallasi istiqomat qiluvchi Mengliboy Hayitov issiqxona sharoitida asosan pomidor va bulg'or qalampiri ko'chatini yetishtiradi. Oilaviy hammamiz faqat ko'chat yetishtirish bo'yicha ishlayapmiz. Xalqqa namunali pomidor ko'chat va bulg'or ko'chat yetishtirib beramiz. Yaqinda o'g'lim fermerlar maktabini tugatib keldi. Nasib bo'lsa yer olmoqchimiz 1 gektar. O'sha yerga tepissa qurmoqchimiz. O'nechiga bulg'or ekib pishirib yetishtirmoqchimiz. Uyda faqat ko'chat yetishtirib beramiz. Agar bizning ishimiz amalga oshsa, ichki bozorga va tashqi bozorga maqsad chiqaramiz. Aytish kerakki, joriy yilga kelib, bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida mahsulot yetishtirishga ixtisoslashtirilgan 29 ta massivdagi jami 55 gektar aholi tomorqalarida issiqxona tashkil etilgan va dekabr holatiga ko'ra 21455 tonna mahsulot xalqimiz dasturxoniga yetkazib berilgan. Bundan tashqari 81079 tonna ertaki, 57867 tonna takroriy hamda 65422 tonna 90 bosli mahsulotlari yetishtirilgan. Keyingi 5 yillikda xalqimiz yer bilan ishlash madaniyatini o'rgandi. 70% dehqonchilik bilan shug'ullanayotgan bo'lsa, buning ichida 30-40% issiqxonachilik. Bu issiqxonaning ichida
limonchilik, ko'chat yetishtirish masalalariga juda e'tibor berilmoqda. Bu jarayonlar orqasidan mana qayta ishlash meni sexlarda olib kelyapti. Yetishtirilgan mahsulotlar shu yerda qayta ishlanib, qadoqlanmoqda. Surxondaryo viloyatida har bir hududda o'ziga xos meva sabzavotchilikka ixtisoslashtirilgan. Birgina misol uchun biz masalan Sherobod tumanida anorchilik rivojlangan, Oltinsoy tumanida uzumchilik rivojlangan bo'lib, ushbu hududlarda ajratilgan yer maydoni, tuproq sharoiti, balbaniteti va aholini qishloq xo'jaligi sohasida ko'nikmalaridan kelib chiqqan holatda bir hudud bir mahsulot tamoyili asosida mahsulotlarni yetishtirish rejalashtirilmoqda. Xullas, viloyatda bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida mana shunday muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Eng muhimi, bu ezgu ishlar hududdagi ishsiz aholining bandligini ta'minlashga ham xizmat qilmoqda.